Alaykum, obunachilar. Hozir men Counter o'ynashga qaror qildim. Counter o'ynayman. Shunga hamma menga поддержка qilib, omad tilab tursin. Men hozir yutishim mumkin. Давай hozir yutamiz. Keyin 100 mingta, 10 mingta, mingta obunachilar, ko'p obunachilar like bosib tashlaysizlar, obunachilar obuna bo'lasizlar. Keyin shunday qilib oxiri 100 mingta erishib knopka olishga harakat qilamiz. Bizning maqsadimiz 100 mingta. Shuning uchun tezroq quloqchalarni yoqib, like bilan obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Quloqchalar deganim shu kolokолчикchani bosib qo'yinglar. Shunga keyin Counter 2ni ikkinchi qismini chiqaraman. Badamda turib turma. Hozir biz yutdik. Hozir men hech kimni o'ldira olmadim. Keyin o'ldirishni boshlayman. Давай, urush ketyapti, otishyapti. Shunga harakat qilamanda ko'p kishini o'ldirishim mumkin. Hali mana sheriklarim 4 ta ekan. Hech bo'lmasa bittaginasini o'ldiraman. Ekan. Bittasi mana ko'p qilyapti. Voy, jonim kelib qoldi. Shunga tezroq yutamiz. Har doimgidek stop qilasizlarda, like bilan obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Tez bosib qo'yinglar, iltimos. Keyin aytib o'tirgim kelmayapti-yu, mayli aytaman, lekin majburman aytishga. Shunga yana yutdik. O'tgan safar ham yutibmiz, yutqazmamiz. Shunga tezroq like bilan obunani bosib, quloqchalarni yoqib, hamma narsani qilib qo'yinglar. Sizlarga поддержка, men sizlarga поддержка beraman, sizlar ham menga поддержка bersanglar bo'ldi. Quloqchalar degani shu kolokолчикchalarni. Pulemyot ko'rib qoldim. Давай, pulemyot. Давай, ana endi o'tamizda hammasini qoqib ketamiz. Har doimgidek like bilan obunalarni bosib, quloqchalarni yoqib, hammasini shunday qilib qo'yaveringlar. Keyin biza yutamiz. Biza yutishimiz, men yutishim uchun sizlar men aytgan narsalarimni bossanglar bo'ldi. Shunday knopkachalarni bosasizlar bo'ldi. 5 ta kishini o'ldirdim, lekin bitta ham o'lmadim. 5 kishini o'ldirdim, lekin hech kimni o'ldirmadim. Hech kim meni o'ldirmadi. Otamiz, o'yinni bor ekan, lekin o'zimiz zo'rroq. O'ldiramiz. Qoqamiz, давай. Sizlar men aytganda hammasini qilib qo'yinglar. Men sizlarga ishonaman, sizlar menga ishoninglar. Yarim soatlab ko'proq video qilaman. Shunga tezroq like bilan obunani bosib, quloqchalarni yoqib, hammasini qilib qo'yinglar. Iltimos, sizlardan so'rayman, meni maqsadim 100 mingta obunachi yig'ish. Sizlar mingtalar obunachi yig'sanglar, keyingi qishgacha mingtalar bir yillarda ko'p ancha 20, 50 ta, 100 talab video chiqaraman. Shunga like bilan obuna bo'lib, hammasini qilib qo'yinglar. Shunga yarasha men sizlarga video chiqaraman. Keyin bir yil atrofida sizlar tezroq like bilan obunachilarni bosib qo'yinglar. O'sha paytgacha ko'p video qilaman Counter'dan. Minecraftda ko'proq qilaman, lekin Free Fire'da ham qilib yuraman. Ba'zi-ba'zida boshqa o'yinlarda ham qilaman. Sizlar faqat Bittagina man aytgan knopkachalarni bossanglar bo'ldi. Man aytgan knopkachalarni bosasizlar, bo'ldi, qiyin emas. Shunday qilib bosib qo'yasizlar, keyin man boshqa paytlari ham qilaman albatta. Shunga tezroq 1000 ta layk yig'ishga harakat qilinglar. 1000 ta layk va obunani bosinglar, давай. Man sizlarni ishonchinglarga sizlar mani ishonchimni oqladinglar. Man ham oqlayman sizlarni ishonchinglarga. Shunga layk bilan obunani tez-tez bosib qo'yinglar. Hamma videolarimga, ko'p, hamma ham emas, ko'p videolarimga bosib qo'ysanglar, shu keyin ko'p, qancha ko'p layk bilan obuna bossanglar, shuncha ko'p video chiqaraman. Kelishdikmi? Bo'ldi, kelishdik. Shunga tez-tez quloqchalarni bosib, layk bilan obunani tez-tez, tez-tez, tez-tez bosib qo'yinglar. Kommentariya ham bo'lsin ko'proq. Faqat man aytganlarim emas, kommentariya ham bo'lsin. Boshqa-boshqa narsalarni ham qilinglar. Shunga man sizlarga ishondim. Sizlar mana sizlar ham menga ishonsanglar bo'ldi. Voy, bittagina olib qoldim. Lekin 15 ta olsam yomon emas. Bittagina oldim. Давай. Bular yutdi shekilli. Yo, biza yutdik. Ana endi kim yutdi ekan? Ay, pulim. Mana bular. Endi ketdik. Kimdir mendan Counter zo'r o'ynas, lekin Minecraftda uncha zo'r o'ynamasa kerak. Mayli, hammasidan ham zo'r o'ynash mumkin kimdir menda. Lekin man ham boshqa-boshqa o'yinlarda ham ko'p harakat qilaman. Shunga tez-tez qilinglar, layk bilan obunalarni bosib qo'yinglar. Voy, meni ochyapti. Kim otyapti? Bo'ldi, men e'tibor qilmaymanda, shuni otamanda parlatib o'tib. Shunga подписка qilinglar. Men sizlar подписка qilib yuraman, shunchalik bo'ldi. Keyingi videoda men Free Fire o'ynayman. Bu hozir meni ikkinchi videom. Jancha ko'p video qilmaganman, bu meni ikkinchi videom bo'lgani uchun shunday deyapman-da, hali uncha o'rganmaganman. Shunga tez qilinglar. Men sizlarga ishondim, qilsanglar bo'ldi shu. Kommentariy ham ko'p bo'lsin lekin. 200 ta, 300 ta ko'p bo'lib ketsin kommentariy. Ishonsam bilan, mayli, ishondim. Shunga hozir 8,5 minut bo'libdi. Shunga tezroq harakat qilib, men sizlarga ko'p video chiqarib turaman. Подписка qilib yuringlar, men sizlarga ishondim. Keyingi videoga chiqishguncha ko'p emas. Ertagami, bugun baribir 2ta, 4ta, bugun o'ziga 2ta, 3ta, 4talar video chiqarishim mumkin. Sizlar like bilan obuna bosib qo'ysanglar bo'ldi menga. Shu kerak faqat bo'ldi. Shuni so'rayman faqat sizlardan. Boshqa narsa so'ramayman. Faqat maqsadim shularga yetish. Keyingi safar lekin zo'rroq o'ynayman, lekin bittagina yutqizdim, 23 ta o'ldirdim. Bittagina o'lib qoldim. Shunga подписка qilib turinglar. Kommentariyaga zo'r o'ynayapsiz, zo'r o'ynayapsiz deb sansiraysizlarmi, sizlaysizlarmi, menga farqi yo'q. Men uncha katta yoshman, katta yosh emasman. O'zi 8 yoshginaman. Shunga baribir ham video qilib olgim keladi. YouTube'ga qiziqaman. Shunga like bilan obunalarni bosib qo'yinglar. Men ishonsam bo'ladimi? Mayli, ishondim, ishondim. Bittagina gap ko'p aytyapman, mayli, kechiringlar mani. Shunga bu safar Free Fire o'ynayman-da. Free Fire'da ham uncha kuchli emasman. Ikkinchi levelga kelganman Free Fire'da ham. Lekin поддержка qilsanglar bo'ldi, поддержка. Like va obuna va поддержка kerak bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Pulim polni to'lib qolibdi, 15 million, 15 ming dollar bo'lib. O'zi 25 minutdan keyin videoni tugataman. Shunga tezroq поддержка qilib yuringlar. Kim bu? Yaxshi ham o'ldiribsizlar, rahmat. Mana shu yerga ekan. Hozir.